12 avtomobiliga original jihozlari bilan 65 talik gaz balon установка qilib berildi. Gold Avto Gaz o'zining ish sifatli, tezkor ishlarini davom ettirmoqda. Gaz balonni ko'rishingiz mumkin, maksimal darajada ichkariga kirgizib berilgan. Orqada bemalol yonboshlab olib choy ichib ketsangiz bo'ladi. Old qismiga original jihozlari bilan 4-поколение propan установка qilindi. Xo'sh, блок управления miz Alex Optima Nano блок управления установка qilindi. Original Polshaniki, miyani bu tomonga, orqaga qo'yildi. Xo'p. Bunda, xudo xohlasa, chek peklari, balo battarlari, go'r yerlari yonib qolmaydi. Форсунка miz original, real, итальянский форсунка, итальянский фрагмент шланг alar и Nordic итальянский reduktor установка qilindi. Kimga shunday ishonchli, sifatli, tezkor xizmatlar kerak bo'lsa, pastda nomer qoldiramiz, bemalol aloqaga chiqishingiz mumkin, do'stlar. Xo'p, bu komplektatsiyani kimga narxi qiziq bo'ladigan bo'lsa, kommentariyada plyus belgisini qoldiring. Biz sizga albatta javob yozib o'tamiz.